Domodedovo xalqaro aeroport. Agar u yerga borsangiz, judayam ko'p reyslar uchayotgan bo'ladi. Lekin men juda ko'p shu narsaga ahamiyat beraman. Kirgan zahotim shu narsaga ahamiyat beraman. Вот aynan O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi uchadigan joyda, mana registratsiya bo'ladigan joyda emas, 10 qadam nariroqda albatta ikkita politsiya xodimi turgan bo'ladi. Albatta turgan bo'ladi. Mana shu narsa bir og'riqli nuqtamda. Xuddiki ularga birov buyruq berib qo'ygandayda, mana qarab turadi, nechta odam kelyapti-da, nechta odam kelyapti. Asosan ularni ko'rmaydida, Markaziy Osiyodan kelayotganlar, shu uchishga kelayotganlarni aftidan tanib, vasha dokumenti deb borib turadida. Jonli efirimiz Domodedovo shahridan bo'lib o'tyapti. Bu yerda Domodedovo aeroportida 2-3 mingga yaqin o'zbekistonliklar bor. Tabiiyki, o'zbekistonliklar ko'p bo'lgandan keyin bu yerda muammolar, janjallar, tashvishlar anchagina yig'ilib qolgan. Shu sababli Domodedovo aeroporti, Domodedovo shaharchasi har doim o'zbekistonliklar uchun qaynoq nuqta bo'lib kelgan. Aynan shuning uchun biz Domodedovo shaharchasiga kelib, bu yerda yashovchi o'zbekistonliklar bilan suhbat qilyapmiz. Juda ko'p voqealar o'sha aeroportni atrofida o'zbekistonlik, tojikistonlik yoki Ozarbayjon taksistlarini o'sha endi kelgan mehnat muhojirlarini aldashi, ularga nisbatan bosqinchiliklar qilishi, katta pullarga tushirish hollari bor. Ha, bu oldin ham bo'lgan, hozir ham bor, manimcha keyin ham bo'ladi. Shu aeroportda samolyotdan tushgandan keyin sal 20 qadam yursa Yandex taksi degan nimalar turibdi, afishalari turibdi. O'shani yonida zakaz oladigan qiz turibdi. Sal narroqda taksi deb yozilgan turibdi. O'shani joyi, o'shanda bir qiz zakaz buyurtma olib turibdi. Ungacha bormasdan shu uchish zonasida, qo'nish zonasidan chiqqandan keyin o'zbek, tojik, o'zbekni ko'rmadim lekin. O'zbekni ko'rmadim. O'zbeklar manimcha sal nimaroqmi, tojiklardan kamroq. Asosan Ozarbayjon, arman taksistlari kelishadi. Qancha? Masalan, u mana shu Domodedovoda aeroportdan turib Narafaminsk desa 150 deydi. 150 deydi. Endi 150 rubl ekan deb u muhojir o'tirdimi taksiga? Borgandan keyin men 150 dollar degandim senga dedi. Yoki mana bu Domodedovo aeroportidan Domodedovo shahriga qadar kelishgandan keyin qancha desa 50 dedi. O'shanda so'rash kerakda 50 qan nima? Nima? Deb. Domodedovoga kelgandan keyin 50 dollar berasan. Bo'lmasa ana hozir men telefon qilaman. Bu qilishadi, bu qilishadi deb ham qo'rqitib, mana shundan ham tushadi. Endi cho'ntagidagi olib kelgan puli bor beradi, puli yo'q pasportini berib qo'yadi.